oldingi videomizda va'da berganimizdek, sovg'ani tayyorlab qo'ydik azizlar. Mana shu ko'rib turgan duo kamera xolodilnikning egasi aynan siz bo'lishingiz mumkin. Assalomu alaykum barchangizga. Buni yutib olish uchun ofisimizga tashrif buyurib, bizdan kvartira xarid qiling yoki oldin bizdan kvartira xarid qilgan bo'lsangiz, ma'lumotingizni mana shu idishga qo'yib ketsalaringiz, oy oxirida omadli ishtirokchimizni aniqlaymiz. Bugungi videomizda Buxoro shahrida sotuvga qo'yilgan 2 xonali va 3 xonali to'liq jihozlangan Yevrotamadagi kvartiralarimiz bo'ladi. Sizlarga ham, bizlarga ham shunaqa kvartiralar nasib qilsin deb qolamiz. Narxiga to'xtaladigan bo'lsak, joylashgan joyiga, kvadratiga va ichiga qilingan rasxodiga yarasha narx qo'yilgan deb o'ylayman. Sizlarni ko'p kuttirmasdan elitni kvartiralarimizni ko'rsatishni boshlaymiz. Buxoro shahar markazida eski stadion o'rnida qurilayotgan turizm zonasi yonida joylashgan 8 qavatli elitni liftli domni 4-chi qavatidan 2 xonali proyekti 2 tomonlama bo'lgan 78 metr kvadratdan iborat kvartiramiz sotuvga chiqyapti. Juda ham chiroyli mana shunaqa abo'ylarda ishlovlar berilgan 3D abo'ylarda yotoqxonamiz, oshxonamiz, sanuzul xonasi, mehmonxona, mana bu yerda yana kladovka yoki prixozhka qilishga mo'ljallangan joylari bor. Ichidagi barcha jihozlari bilan birga beryaptilar. Asosiysi hech kim yashamagan va sizlar xohlagandaki ochiq balkonga ega yotoqxona qismida turibmiz. To'liq garnitur bilan jihozlangan, devorlarga abo'ylarda kombinatsiya qilingan, tepalarga gipsokarton natijaviy patolog qilingan ochiq balkondan yangi qurilayotgan turizm zonani ko'rib turishlaringiz mumkin bo'ladi. Kelib yana o'zlaringiz ko'rasizlar. Balkonlarimizni ham oyoqdagilari kafil qilib qo'yilgan kattagina balkon 5 kvadratni tashkil qiladi. Stadionni joyini ko'rsatdim, davom etamiz. Bu yoqda uy bekalarimiz uchun shinamgina oshxona qismi, oshxonamiz ham zakazniy mebellar bilan jihozlangan, stiralka uchun, xolodilnik uchun joy qoldirib o'tganlar, shkaflarning ichida duvx kontrdan katyollar ham bor. Bu yoqda ham juda ham chiroyli 3D abo'ylarda ishlovlar beribdilar. Endi mehmonxonamizni ko'radigan bo'lsak, mehmonxonamizda bemalol 8 kishidan 12 kishigacha sig'adigan yumshoq mebellar qilib qo'yganlar. Chiroyli qandillar va televizorlar o'rnatilgan. Mana shu kvartirani sohibiga aylanishlaringiz mumkin. Ulgurib qolinglar, narxi ham kvadrat ko'rib ko'rsalaringiz, joyiga va remontiga jihozlanganiga nisbatan ham yomonroq narxda. Litiy unitazlar, rakvina, vannalar, devorlar to'liq kafil qilingan sanuzul xonamizda. Mana shu kvartiramiz sotuvda. 8 qavatli yangi qurilgan g'ishtli liftli domni 5-chi qavatidan 105 metr kvadrat maydongiga kvadrati g'detta $500 to'g'ri keladigan, даже undan ham 1-2 dollar yana arzoniga olib bilasizlar, kelib kelishsalaringiz, ichidagi barcha jihozlari bilan kvartiraga hali hech kim yashamagan, kirishimiz bilan katta koridor, detski zal, spalni, oshxona, razdelni, sanuzul xonalari kiraverishdan mana необычный mebellar qilingan, ichidagi to'liq jihozlari bilan birga beryaptilar. Bitta o'zlaringiz hisob-kitob qilib ko'ringlar, bunaqa narxga tayyor kvartira topolmaysizlar. Bu yoqda prixozhkalar qilingan. Xo'p, bo'lmasam oshxonamizdan ko'rsatishni boshlaymiz, chunki uy bekalarimiz asosan oshxonaga qiziqishadi. 4 kishilik o'tirib choy ichadigan stol stullar hali salafanlar olinmagan, yangi holatda turibdi. Mana bunaqa yana noodatiy ko'rinishdagi mebellarimiz, ro'zg'or buyumlarini joylashtirish uchun juda ham chiroyli chiqqan. Bu yoqda zakazniy kuxna garnitur, gaz plita, ustida vitishkalar ko'rinmaydigan qilib o'rnatib qo'yilgan ekan. Moyka uchun joyi bor. Mana buni qaranglar, mana buni bosganda o'zi ochiladi, shkaflarda zakazniy kuxna garnituralar bo'lgan qimmat katyollar o'rnatilgan. Kvartiramiz noodatiy tarzda yorqin rangni sevuvchilar uchun maxsus tayyorlashgan. Juda ham chiroyli chiqqan. Oshxonamizni ko'rdingizlar. Bu yoqda kvartiramizning yotoqxonasi. Qaranglar, mana bunaqa juda ham chiroyli zakazniy turmon o'rniga vazdushni turadigani qilingan, ya'ni havoda turadiganda oynalar bilan birga o'zlaringizga mos matras olasizlar. Xohlasalaringiz $100 $500 har xil matraslar bor, o'zlaringiz tanlab olasizlar. Shkaf eshikni ustida zakazniy qilingan, juda ham chiroyli chiqqan. Mehmonxonamizga kiradigan bo'lsak, juda ham katta mehmonxona, uzunligi 8 metrga yaqin, eni 4 metrga yaqin. Mana bu yerda alohida yumshoq mebel qilingan, mana bunga qayirib ugaloq qilib qo'ysalaringiz ham bo'ladi. Bu yerda esa alohida 8 kishilik o'tirib choy ichadigan stol stul ham tashkil qilingan, derazadan manzara ko'rinib turadi. Liftlar ishlab turibdi, ko'rdingizlar, chiroyli qandillar ilingan. Ha, shuni orasiga bitta ideya bor, mana bu orasiga foto aboy qilsalaringiz agar, ramkalar orasiga yoki attachento kraskalardan bitta ishlov bersalaringiz yana ham ochilib ketadi xona. Va oxirida detski xonamiz. Detski xonamizda ham ikkita matras olib qo'ysalaringiz bo'ldi, juda ham chiroyli yoritgichlar qilingan ekan, shkaflari bor, batareyalar o'rnatilgan. Men
e'tibor bergan narsam juda ham qimmat rasxod qilishibdi samizul xonasiga. Mana bu kerama granit kafillarni bir donasi bir kvadrati $20 chiqadi. Rakvinalar juda ham chiroyli oynalar, sensorli va ichkarida dushovoy kabina qilib qo'yilgan. Dushovoy kabinani ham ichida tokchalari bor, ya'ni sovun shampunlarni qo'yishga. Va sanuzel xonasini, ya'ni hojatxonasini ham endi ko'rsa agar. Bu yerda ham Liti Unitas Coco firmadan ichida rakvinalar bitta oyna qo'yasiz o'zlaringizga moslab. Bu yerda mana bunaqa taqqodat oladigan alohida sim stillari mavjud ekan. Kvartiramiz kimga qiziq bo'lsa raqamlarimizga murojaat qilib kelib ko'rsalaringiz bo'ladi. Buxara City kompleksida joylashgan yangi qurilgan 8 qavatli elitni liftlik domni 6-chi qavatidan 3 xonalik yevro ta'mirlangan kvartira barcha jihozlar bilan birga sotuvga qo'yilgan. Kirganimiz bilan kvartiramizning prixojisi umumiy maydoni 92 metr kvadratdan iborat, studiya stil qilib taxlaganlar. Kirganimizdan chap qo'limizda kvartiramizning birinchi xonasi, to'g'rida bolalar xonasi, bu yoqda zal bilan kuchni, yuvinish xonasi bilan hojatxonasi. Birinchi xonasidan boshlaymiz. Barcha jihozlari qoladi. Bu kvartiramizning rodительский spalnisi, dux spalni kravat qo'yganlar, garderobni shkaf, isitish tizimi kacholdan, radiatorlar to'liq o'rnatilgan. Faqatgina bu yoq qismi yuvinish xonasi bilan hojatxonasi chopib pol qilingan ekan. Eshiklari yaxshi, zakazmoy, rossiyski. Bu yoqda esa kvartiramizning ikkinchi xonasi, bolalar xonasi. Paydalarigacha taxlab qo'ygan ekanlar. I garderobni shkaf qilganlar. Oyoqda yaxshi laminatdan qilingan. To'g'rida esa kvartiramizning yuvinish xonasi bilan hojatxonasi. Oyoqdagicha to'liq kafel qilingan, chopib pol bo'lgan, bu yerda stiralli mashinka mavjud, ariston qo'yilgan. Bu yerda esa kvartiramizning 3-chi xonasi, mehmonxonasi, aytganimdek studiya stil qilingan. Mahkam mebel zonasi, stol qo'yganlar. Bu yerda esa kvartiramiz oshxonasi. Kuchni garnitur akrildan, yaxshidan qilingan ekan, Samsungdan gaz vechka bilan. Xolodilnik mavjud kvartirada. Adresi Fathobod Chorrahada joylashgan Buxoro City kompleks aytganimda 3 xonalik, 6-chi qavat, 8 qavatli elitni liftlik dom, liftda ishlab o'tiribdi. Barcha jihozlar bilan birga kimga qiziq bo'lsa pastdagi raqamga murojaat qilinglar. Barcha mijozlarimiz izlaydigan manzildan yana bitta Afterski dizaynda ta'mirlangan kvartiramiz sotuvga chiqdi. Podezlari katta, liftlari ishlab turibdi. Kodli, bir tonnali yaxshi liftlar qo'yilgan. Eshikdan kirishimiz bilan to'g'rida razdelni sanzol xonalari, yotoqxonamiz, mehmonxonamiz, oshxona, bu yoqda bo'lsa detski xona tashkil qilingan. Juda ham chiroyli prixoshkalar qo'yilgan. Xo'p, ichi to'liq jihozlangan, barcha jihozlari bilan birga qo'yib ketyaptilar. Detski xonamizda ikkita yotoq oldida. Mana bunaqa tumbalari bilan bu yoqda zakazno shkaflar, dars qilish uchun mo'ljallangan joylari, mana bu yoqda kupe shkaflar qilingan, devorlariga 3D ko'rinishdagi foto aboyli aboylarda ishlov berilgan, tepalariga ham gipsokarton ustidan patolochniy aboylar, chiroyli qandillar qilingan, haytek ko'rinishdagisidan mana bunaqa biralar yo'rt, ya'ni yo'rtkichlar o'rnatib qo'yilgan. Davom etamiz. Ichki eshiklar ham zakazno eshiklardan. Bu yoqda uy bekalarimiz orzusidagi oshxona, 4 kishilik o'tirib choy ichadigan stol, qahva ichadigan chashkalargacha qilib qo'ygan ekanlar. Bu yoqda kvartiramizda kir mashina 10 yil garantiyali, premier 8 kg'lisidan ishlatilmagan, qog'ozlari olinmagan, xolodilnigimiz ham xuddi shunday, hali ochilmagan, ishlatilmagan, yangi holatda turibdi, salafanlari bilan birga. Bu kamera xolodilniklar Samsung firmadan, zakaznoy kuchni garnituralar, moyka, gaz plita, vitishka sensorli va albatta issiqlik tizimi uchun yaxshi dvux kontrda kacholar o'rnatib qo'yilgan. Hozir bu territoriyadan korobka holatdagi kvartiralar narxi kvadrati 5 milliondan 7 milliongacha bo'lyapti. Proyektiga qarab kvartiramiz idealni proyektda, ikkita deraza bu tomonda, ikkita deraza bu tomonda, ya'ni skvaznoy, unutmanglar. Sizlarga shu narx atrofida podключ kvartiramizni barcha jihozlari bilan birga beramiz, taxmin qilib turgan narxini. Bu yoqda e'tibor beringlar, devorlar kafel, mana bunaqa oddiy narsalargacha qilib qo'ygan ekanlar. Coco firmadan unitazlar, oyoqdagi gilamlar to'shalgan, mana bunaqa jihozlargacha qilingan kvartira, pachka holatda odam yashamagan, oynalarga nechi baho. Bu yoqda alohida yuvinish xonamiz, kiyim ilgich, sovun shampun qo'yishga tokcha,
Yo'qda dushavoy kabinetga o'xshatib vanna qo'yilgan. Rakvina, oynalargacha mana bunaqa oddiy priborlargacha qilib qo'yganlar. Davom etamiz. Yotoqxonani ko'rib, bu kvartirada aniq yashagilaringiz keladi. Chunki qaranglar, juda ham chiroyli qandil, katta yotoqxonamizni o'zi uzunligi 6 metrga yaqin, eni 5 metrga yaqin. Premier Smart 55 yoki 60 razmerdagi bo'lsa kerak, katta televizor, pastdan unaqa mebellari, qimmat gilamlar, zakaznoy mebellar, bu mebellar shkof-pukoflari bilan mana shu spalni garniturini o'zi 1000 dollardan oshiqroq dedilar. Ortopedический matraslar qilingan, yoniga tumbalari bilan chiroyli biralar qo'yilgan va mana bunaqa juda ham chiroyli suratlar ilib qo'yganlar, derazalarga jaluzilar bo'lgan, o'zli derazalar, ikki qavat shishali plast derazalarni yaxshisidan. Endi asosiy qismiga kelamiz, mehmonxonamiz. Suratlarga qaranglar, mehmonxonaga kiraverishda yana bitta katta Premier Smart televizor selofanlarda olinmagan yangi holatda turibdi. Bu yoqda esa 12 kishilik o'tirib choy ichadigan katta mehmonxona, mehmonxonada ichidagi barchani bagema, pribor, stakan, qoshiq vilkalarigacha beradilar. Shunday kelasizlar, yashaysizlar, deb undagi suratga qaranglar, qandillarga qaranglar. Orzularingizdagi kvartira, lekin narxi sizlar o'ylagandan ancha arzon. Egasiga chunki naqd srochno pul kerak ekan, o'zlari uchun taxlagan ekanlar, sotyaptilar. Maydoni 100 metr kvadratni tashkil qiladi. To'liq jihozlari bilan birga 62500 so'rayaptilar. Ochiq balkonga necha baho? To'g'risi bu narxga bu yoqdan qayda karobkasi ko'demayman. Karobkasini kelinglar 50 mingga topasizlar, 48 mingga topasizlar karobkasini. Lekin olib bunaqa remont qilib buncha jihozlaganda kamiga 70 dan qimmatga tushadi sizlarga bunaqa kvartira. Yangi qurilayotgan Mussaroy Prezidentskiy darvogani chorrahasi, bu tomoni Prezidentskiy darvogaga ketadi, bu yoqda Detskiy bolnitsaning chorrahasiga ketadi. Joyi tushunarli bo'ldi deb o'ylayman. Hammaga shunaqa kvartira nasib qilsin. Puli qo'lida tayyor bo'lgan mijozlarimiz kelib xarid qilsalaringiz bo'ladi. Yana bir bor aytaman, karobka olib noldan shunaqa taxlasalaringiz 70 dan qimmatga tushadi bu kvartiraning narxi. Dubleks qilib tayyorlangan kvartiraning ichki qismida turibmiz. Bu podvaldan kiraverish eshigi, pastda 2 xona, tepada 2 xona, umumiy 4 xonali bo'lgan va 2 sanuzol, pastda alohida sanuzol, tepada alohida sanuzol qilganlar. Maydoni 67 metr kvadrat, birinchi qavati 67 metr kvadrat podvali. Kvartiramizga remontdan keyin hali hech kim yashamagan, yangi holatda turibdi. Barcha jihozlari bilan birga beradilar. Tepalarga chiroyli ishlovlar berilgan, derazalari podval qismida ham bor. Elta pardalar qilingan, devorlari aboy ham yo'q. Oyoqda podval to'pli pol qilingan ekan. Davom etamiz. Bu pastdagi yotoqxonamiz, oshxonamiz ham pastga tushirilgan bo'lib, mana bu yerda mana zakazniy kuxnigarim turlar, xolodilniklar, pastdagi sanuzol xonamiz va pastdagi mehmonxonamiz bu yerda. Devorlariga juda ham chiroyli ishlovlar berilgan, ayniqsa patologlarga ham qilingan gipsokartondagi ishlovlarini hamma ustalar qila olmaydi. Bu yerda konditsionerimiz, elita pardalar, o'tirib dam oladigan yoki choy ichadigan 6 kishilik stol stul qilingan mehmonxonamizda. Bu mehmonxonamizni 30%ni egallagan, bu yoqqa bitta 18 kishilik stol stul ham bemalol sig'adi. Pastdagi sanuzol xonamizni ko'ramiz. Bu yoqda vanna, smesitella, oyna, rakvina, kir mashina, kotel va ko'rib turganimizdek unitazdan iborat pastdagi qismimizni ko'rib bo'ldik. Endi ichkaridagi zina orqali tepadagi qismiga ko'tarilamiz kvartirani. Mana bu yerda aslida kvartiramizning oshxonasi bo'lgan, bu yerni pastga tushirganlar ko'rdik. Bu yoqni ham bitta xona o'rnida foydalansalaringiz agar 5 xonali bo'ladi kvartiramiz. Agar foydalansalaringiz, bu yoqqa chiqdik. Tepadan asosiy kiraverish eshigi prixoshkalar qilingan, tepadagi mehmonxonamiz, uje bu 3-chi xonamiz bo'lyapti. Mana bunaqa chiroyli qandillar bo'lgan, devorlarda dekorativ ishlovlar, televizorlar, yumshoq mebellar. Bu yoqda 2-chi sanuzol xonamiz, vanna, smesitella, oyna, suv isitgich, unitaz, rakvina hamma sharoiti qilingan va 4-chi xonamiz 2-chi yotoqxona. Elita pardalar, devorlarga juda ham chiroyli ishlovlar, patologlarga qo'shilib ketgan. Mana shu kvartira avtobuski dizaynda ta'mirlangan desak ham bo'ladi. Manzili aeroport oldida. Kimga qiziq bo'lsa raqamlarimizga murojaat qilib kelib ko'rsalaringiz bo'ladi.
Mana bunaqa katta bemalol 10 kishi sig'adigan 1 tonna liftlar o'rnatilgan 8 qavatli domni 7-chi qavatidan kvartiraning sotuvga qo'yilyapti. Oyoqdagilar podezlarda ham kafil qilingan. Kiraverish eshiklari anchagina mustahkam. Kvartiramiz o'zi 3 xonali, 2 tomonlama proyekt, vetrenli dom o'rtada joylashgan va avtotski dizaynda ta'mirlangan bo'lib, barcha jihozlarini qo'yib ketyaptilar. Eshiklarni o'zidan ko'rishlaringiz mumkin. Eshiklarimiz zakazniy, har biri 4.5 milliondan chiqqan deb aytib o'tdilar. Prixoshkalar ham shu eshiklarga moslab zakazniy taxlangan ekan. Koridorda ham turetski radiatorlar o'rnatib qo'yilgan. Devorlar hamma yoqda attachento kraskalarda ishlovlar berilgan. Tepalarga ham juda ham chiroyli ishlov berganlar. Bu yoqda kvartiramiz mehmonxonasi, yotoqxona, kladovka uchun joy qoldirganlar. Sanuzelni ikkita qilsalaringiz bo'ladi. Bu yerda barcha sharoitlari bor. Sanuzel xonasi, oshxona va detski xonalardan iborat kvartiramiz. Maydoni 90 metr kvadratga yaqin. Mehmonxona qismida turibmiz. Tepalarga e'tibor beringlar. Juda ham chiroyli ishlovlar berganlar. Devorlarga ham attachento kraskalarda atrofiga gipsda yoki gansda qilingan chiroyli uzorlar berib o'tilgan. Elita pardalar qilib qo'yilgan, konditsioner o'rnatilgan va bu tomonda katta, razmer o'zi ham mana shu 60-65 bo'lsa kerak, smart televizor o'rnatib qo'yganlar. Davom etamiz. Bu yoqda kvartiramizning yotoqxonasi. Yotoqxonamiz ham to'liq mebel bilan jihozlangan. Devorlardagi ranglarga e'tibor beringlar, juda ham chiroyli chiqqan. Tepalariga gipsokartonda ishlov berganlar, devorlariga ham gipsokartonda ishlov bergan ekanlar. Mebelimiz zakazniy, nestandart razmer, kesalaringiz o'zlaringiz ko'rasizlar. Abishni standart mebeldan anchagina katta. Uzunasi ham, eni ham katta qilingan ekan. Bu yoqda turmoqlar qilingan. Ikkinchi tomondan ko'rinishlari. Televizorlar ishlab turibdi, smart televizorlari. Bu yoqda aytib o'tganimdek kladovka uchun joy qoldirilgan, chiroqlarini yoqamiz. Stiralka qo'ysalaringiz bo'ladi. Suvda muammo bo'lmaslik uchun nasos o'rnatilgan, suv istgich original firmadan. Bu yoqqa alohida unitaz yoki dushovoy kabina tashkillashtirishlaringiz mumkin, liniyalari bor barchasi. Bu yoqda bo'lsa yuvinish xonasi bilan hojatxona, devorlardagi kafillarga aytadiganlar, zakazniy ekan bu kafillar, idanski kafillardan, litiy unitaz, rakvina oynalari bilan sensorli. Bu yoqda vannamiz mana bunaqa original smesitlari bilan birga. Davom etamiz. Uy bekalarimiz uchun maza qilib ishlashadigan joy oshxona qismi. Oshxonamizda ham kuxni garniturlar zakazniy bo'lgan. Mana bu yoqda moykamiz, gaz plita ustida vichkalari bilan dvux kamerali xolodilnik. Xo'p, va bu yoqda mikrovolnovka, duxovka. Hammasi original firmalarniki, ko'rishlaringiz mumkin. Va albatta, dvuxkontrni kotel Turetski DD firmaniki o'rnatib qo'yilgan. O'tirib choy ichadigan bemalol 5 kishi sig'adigan stol stul. Va oxirida Detski xonamizni ko'rib o'tamiz. Kvartiramizning manzili Buxoro shahar Saxirni bolnitsani yonida joylashgan 3 xonalik 7-chi qavat. Ma'lumot o'rinda bitta narsani aytib o'tishim kerak. Hozirgi kecha kunduzda xuddi shunaqa 2 tomonlama proyektli 90 metr kvadratli kvartirani olib, o'zim shunaqa dizaynda ta'mirlayman desalaringiz agar, men aniq aytaman, uyni hozir qo'yilayotgan narxidan ko'ra anchagina ko'proq rasxod qilib qo'yasizlar. Lutchi tayyorini olish kerak. Deyarli odam yashamagan. I normalni rasxod qilingan, addushi remont bo'lgan, unaqa sotish uchun qilingan remontlardan emas, chunki nechta kvartiralarni ko'rib yuribmiz. Hozir agar shuni olib o'zim taxlayman noldan desalaringiz, kamida 75-80 ming rasxod bo'ladi. Kvartirani o'zi usta pulisi, mebellari va dizaynerlik ishlari bilan birga. I oxirida mana bunaqa Wi-Fi'lar ham o'rnatib qo'yilgan ekan. Barchaga shunaqa kvartira nasib qilsin deymiz. Shunaqa elitni kvartira izlayotgan tanishlaringizga ulashib qo'yinglar videomizni. Aeroport oldida qurilgan mana shunaqa dvorli elitni domni 2-chi qavatidan 2 xonali anchagina hamyonbob narxga kvartira sotuvga qo'yilyapti. Hozirgi kunda 2-chi qavat 2 xonali kvartiralar narxini o'zlaringiz ko'rib turibsizlar. Bu kvartiramizga ham bitta baho berasizlar, qani ketdik. Aynan mana eshikni oldida turibmiz. 2-chi qavatda joylashgan kvartiramiz. Kirishimiz bilan chap qo'lda sanuzel xonalar, to'g'rida oshxona, yotoqxona, bu yoqda esa kattagina mehmonxonasi. Umumiy maydoni 68 metr kvadratni tashkil qiladi. Juda ham chiroyli qandillar ilingan, elita pardalar qilingan, yoqdagilar laminat, batareyalar o'rnatib qo'yilgan deb ularga mana bunaqa juda ham chiroyli ishlovlar beribdilar, ko'rib turganlaringizda.
Bu yerda ochiq balkon, orqada parkovkalar tashkil qilingan mana. Ochiq balkon ham mavjud. Davom etamiz. Bu yerda yotoqxonamiz, yotoqxonamizda spalni ikkita tumbalada, 50 ta pardalari bor. Hamnaqa ko'rinishda dekorativ ishlovlar berilgan, tudim bo'ladi ham mavjud. Abuylarni juda ham yaxshidan tanlagan ekanlar. Bu yerda yuvinish xonasi, oyna, rakvinalari bilan birga vanna, devorlar hamma yo'g'i kafil qilingan. Matvey katta-katta kafillardan ishlatilgan ekan. Bu yerda alohida hojatxonasi bor. Endi ixchamgina oshxonamizni ko'radigan bo'lsak, oshxonamizda zakazniy kuxona garnitur qilingan, dvux kontrli kotchollarimiz mavjud. Bu yerda o'tirib choy ichadigan zona tashkillashtirishlaringiz mumkin. Kimga qiziq bo'lsa, raqamlarimizga murojaat qilib kelib ko'rsalaringiz bo'ladi.